Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yoqsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik birinchi texnikamiz bilan. Traktorchilar ham jonga tegdi. Yo'lda o'rtasiga chiqib olishadi, shu yo'lni probka qilib, orqa to'la probka. Hamma yerda probka qilib ketishadi traktor. O boshqa yo'l yo'qmi bularga? Ish boshlandi bular ham. Jonga tegdi. Qish kelsa tezroq Rossiyaga ketsa hamma. Ana endi bugungi sonimizda yangiday holatdagi 3 kalli soli MTZ80X traktori bilan boshlab beramiz. Samarqand viloyati Oqdaryodan ko'p obunachilarimiz MTZ83 kalli soliklardan chiqaring degan edi. Mana sizlarga ideal holatdagi ajoyib sostenadagi MTZ80 bo'ladi. Qani ketdik, motorchasiga giliza porshin hammasi chotki qilib taxlab qo'yilgan deyaptilar. Zadni mos korobka ham chotki biron joyda biron aybi yo'q, skorstdan tashamaydi, biron joyda biron xarajat qilinmaydi traktor deyaptilar. Stator akkumulyatorlari yangi, 3ta baloni ham yangi 15 yarimlik diska balonlarda qo'yilgan deyaptilar. Olib minish kerak, biron joyda xarajat qilmaysiz deyaptilar. Bajoyib texnikachamizda narxiga kelsak 90 million videolari bor, ko'rib baholab tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Texnikacha yangiday sostenada. Ana endi yana bitta texnikamiz Samarqand viloyati Pastarg'ondan bo'ladi. 3 kalisolik MTZ80 bu ham texnikamiz. Like'larni bosib qo'yamiz. Samarqand qani ketdik. 1988-yil ishlab chiqarilgan motor zur deyaptilar. Korobka zadni mosda umuman shum yo'q ekan. Ideal holatda texnikacha deyaptilar. Bu texnikamizda orqasida kultivatorlari bor. Hammasi qanday ko'rib turgan bo'lsangiz shu holatda. Balonlari ham pashti yangi. Hammasini komplekt kultivatori bilan birga buni 90 million deyaptilar. Aytiladigan narxlari bu ham kamaytirib kelishtirib beradilar, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi Namangan, namanganlik Bradley ham bormi? Like'larni bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariya qoldirish eslaringizdan chiqmasin. Qani ketdik, mana shu yerda ko'rib o'tirgan 4 kalli so'lik MTZ80 traktori sotiladi. Agregati bilan birga MTZ80 ning sostenasi vabshe super sostenada, hamma joyi remontdan chiqqan, hamma joyi yangi qilingan, biron joyda biron xarajat qilinmaydi deyaptilar. Keyin orqasiga bu texnikamizni dori sepadigan apparati bor ekan. Dori sepadigan apparat ham yangi, ikki yo'llar o'lgan bizga atiga 600 litr dori sepgan, tamom yangiday holatda biron joyda biron nimani xarajat qilmaysiz, olasiz, ishlatasiz deyaptilar. Ekan uni komplek narxini 90 million ekan, yana kami bor kelishtirib beradilar aytiladigan narxlar bular. Videolari bor, ko'rib baholab tortinmay telefon qiling. Ana endi Samarqand viloyati Bulung'urdan 3ta arzon agregat, kiraylik agregatlar sotiladi. Sostenasi hammasini ideal. Qani bir boshdan aytib ketamiz. Birinchisi mana shu yerda ko'rib o'tirgan tilichka prisep. Holati ideal, hamma joyi super sostenada. Xuddi ko'rib turganingizdek narxini 15 million deyaptilar. Bundan tashqari ajoyib holatdagi qirg'iz press apparati bor ekan. Buni ham biron joyga svarka tegmagan, biron joyi biron nima bo'lmagan, hamma joyi ishlaydi, kesalar ko'rsatib, ishlatib ko'rsatamiz deyaptilar. Buni narxini 25 million deyaptilar. Bundan tashqari o'tiradigan 1.95lik kasilka bor ekan, diskvey. Uni ham sostenasi zo'r, ishlaydi, ishlashga tayyor. Videolari bor, ko'rib baholaysiz. Narxi 300 million. 3ta agregatdan xohlaganini tanlab telefon qilishingiz mumkin. Telefon nomerlar pastda bo'ladi. Ana endi Samarqand viloyati Loyishdan yana bitta 3 kalli so'lik MTZ80X so'ragan akalar uchun bo'ladi. Ko'p obunachilar 3 kalli so'lik so'ragan edi. Qani ketdik. Bu Belarusimiz ishlashga tayyor. 15ga 308lik diska qo'yilgan deyaptilar. Zavodskoy motor, qara motor, gilza porshin yangi urilgan, rollari gidravlik, radiatorlar yangi, zadni mos korobkada umuman shum yo'q. Akkumulyator stator ham yangi deyaptilar. Olasiz, minasiz, xarajat vabshe qilmaysiz dedilar. Zato narxi ham arzon, yana kami bor kelishtirib beradilar. 68 million turishiga deyaptilar. Yo'qqan bo'lsa telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin.
Ana endi Vladimirskiy T25 traktori bo'ladi Qashqadaryo viloyatidan. Qashqadaryolik obunachilar ham layklarni to'xtatmay bangalatib qo'yamiz. Qani ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan T25 sotiladi. Hamma joyi ideal holatda, biron rasxodi yo'q deyaptilar. Akamiz o'zlari Rossiyada ekanlar. Pul zarurligi uchun sotamiz dedilar. Narxi 305 million kami bor kelishtirib beradilar. O'zbekiston nomerini qoldiramiz. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. Endi Xorazm, Xorazmliklar ham bormi? Layklarni Xorazmdan bangalatamiz. Qani ketdik. 4 kali so'lik T28 traktori sotiladi. Sostenachasi ideal, bir boshdan hamma joyi ko'rib chiqilgan, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Zo'r qilib taxlangan texnika deyaptilar. Bu texnikachamizda juda ham ko'p agregatlari bor ekan, hammasi ideal holatda. Qani ketdik, boshlaymiz. Tilichkasi bor ekan, vapchi yangiday sostenada, biron joyda kamchiligi yo'q. Chizili, o'llagiga surgich, kepillari bor. Hammasi qo'shib beriladi. Hammasini sostenasi yangida, biron joyda kamchiligi yo'q. Narxi hammasini komplekt 50 million ba aytiladigan narxi kami bor kelishtirib beradilar telefon qilib. Bitta texnikamiz Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan bo'ladi. New Holden 130 TS. 2010 yil ishlab chiqarilgan texnika. Holati udar deyaptilar. Buni sotish uchun biza tayyorlaganimiz yo'q. Qanday bo'lsa o'sha turishiga video qo'ygan biza. Qo'ygan hamma joyi udar deyaptilar. Biron joyda kamchiligi yo'q ekan. Videolari bor ko'rib baholaysiz. Narxi 180 million. Yana kami bor kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni o'zlaridan olishingiz mumkin. Endi ideal holatdagi tilichka presebimiz bo'ladi. Qashqadaryodan sostenasi ideal 2012 yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi yangiday, biron joyiga biron svarka tegmagan. Hamma joyi radnoy o'ziniki deyaptilar. Olib ishlatish kerak, tamom ekan. Narxi kelsak 17 million. Ortiqjon Jo'rayev kanalidan telefon qilamiz. O'shirdan o'nlik nomer desa, yana kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi Samarqand viloyati Pastarg'ondan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Qirg'iz press apparati sotiladi. Holati juda ham zo'r deyaptilar. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyi pasti yangiday holatda, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Kamchilik ikkita balon deyaptilar. Olib ishlatish kerak balonni qo'yib. Bu ajoyib Qirg'iz press apparatini narxiga kelsak 20 million, bu aytiladigan narxi kami bor kelishtirib beradilar. Ortiqjon Jo'rayev kanalidanman desangiz, realni olaman deganga, realni narxlarini kamaytirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Akalar layklarni ayamanglar, sizdan arzimagan bitta layk bizani kanalimiz rivoji uchun juda ham katta yordamingiz tekkan bo'ladi. Shunga akalarga rahmat, hali eng zo'r texnikalar oldinda bo'ladi. Ana endi arzon gaz 52 moshini bilan boshlab beramiz. Jizzax viloyati Baxmaldan zo'r sostenadagi gaz 52 moshini sotiladi. Korobka, motor yap yangi bosilgan, umuman kamchiligi yo'q deyaptilar. Akkumulyatorlar yangi, dokumentlari hammasi joyida. Yoqilg'isi metan ekan. 7 ta balon 60 talik qo'yilgan, umuman biron joyida kamchilik bo'lmaydi deyaptilar. Eng qizig'i narxi juda ham arzon ekan. 25 million yana kami bor kelishamiz deyaptilar. Pul zarurligi uchun sotiladigan texnikalar, tortinmay telefon qilib bemalol yana narxlarni aytib bersangiz bo'ladi. Arzonroq TTZ'lardan bo'lmi degan akalarimiz uchun bo'ladi. Jizzax viloyati Baxmaldan TTZ80 1 traktori sotiladi. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyi ishlashga tayyor, umuman biron joyda kamchiligi yo'q deb ma'lumot qoldirganlar. Sizni qiziqtirgan yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol o'zlariga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Narxiga kelsak 25 million yana kami bor kelishtirib beradilar. Pul zalur o'sha uchun sotiladigan texnikalar, telefon qiling. Qolgan ma'lumotni telefonda oling. Ana endi arzon T28 so'ragan bratlarga Samarqand viloyatidan mana shu yerda ko'rib o'tirgan T28 traktori sotiladi. Sostenasi yaxshi deyaptilar, ishlaydi, ishlashga tayyor. Prosta minadigan odam yo'q, o'sha uchun yotibdi texnika dedilar. Kelsangizlar, ko'rsangizlar, kelib ishlatib yoqib beramiz. Zakonni sostenada deyaptilar. Narxi 10 million ekan. Bizani kanalda aytsangizlar, Ortiqjon Jo'rayev kanalidan deb narxini kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi Samarqand viloyati Pastarg'ondan 3 tonnalik zo'r sostenadagi suv bochkasi sotiladi. Holati juda ham zo'r deyaptilar. Hamma joyi butun, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Narxi 10 million ekan, kami bor kelishtirib beradilar. Bundan tashqari bu akamizga Vayenni tilichkalar uchun rama bor ekan. Daje svarka tegmagan, biron joyiga deyaptilar. Holati ideal holatda, daje rushnik tormozlarigacha ishlaydi deyaptilar. Xuddi holati ko'rib turganingizdek. Narxi 500 dollar, kami bor kelishtirib beramiz deyaptilar. Ortiqjon Jo'rayev kanalidanman desangiz, bochkani ham
Tilishkani ham narxini konkretni qilib kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda telefon qiling. Endi bu yangi texnikalarimizni birinchisi emas, ko'p bulardan qani ketdik. Samarqand viloyati Pastdarg'ondan bo'ladi. Samarqand bugun chempion. Sostayanasi ideal holatdagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belarus sotiladi. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyiga garantiya, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Ideal holatdagi texnika sostayanasi. Xuddi ko'rib turganingizdek, narxi 115 million, kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Akala videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bitta-bitta like da ayamanglar, banglatyoringlar sizdan hech nima ketmaydi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosish esingizdan chiqmasin. Eng yangi chiqqan videolardan eng birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni bosgan bo'lsangiz, kommentariyaga ham yozing o'zingizga kerakli texnikalarni. Biz harakat qilamiz siz uchun siz yozgan texnikalarni qidirib topishga. Hammalaringizga rahmat. Qani ketdik, hali eng zo'r texnikalarimiz oldinda bo'ladi. Ana endi yana bitta texnikamiz Samarqand viloyati Pastdarg'ondan bo'ladi. Turkali usullik MTZ82.1 traktori. Bu ham yangi sostayanada 2012-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi radnoy, hamma joyi ishlaydi. Ollak vidushchilarigacha garantiya ishlaydi. Telefon qilib qo'ygan ma'lumotni o'zlaridan olasiz. Narxi 170 million kami bor kelishtirib beradilar akamizni. Telefon nomerlari pastda bo'ladi. Ortiqjon Jo'rayev kanalidan desangiz, bunisini ham realnik narxini kamaytirib kelishtirib beradilar. Telefon nomerlari pastda. Tortinmay telefon. Ana endi TTZ ham yangisidan biron joyi ochilmagandan bo'lsin degan baratlarga. Bu ham Samarqand viloyati Pastdarg'ondan 2014-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi radnoy, biron joyi ochilmagan, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Zadni mosta umuman shum yo'q, motor 1 gram ham moy yemaydi deyaptilar. Ideal holatdagi TTZ traktori. Telefon nomerlar pastda bo'ladi. Telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni olasiz. Ortiqjon Jo'rayev kanalidan desangiz, real narxini kelishtirib beradilar. Bu joyda TTZ'ning narxiga kelsak 50 million kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling. Obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, любой sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Любой payt tashlang, biz chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalaringizni tashlashga usul etmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Tortinmay bizning kanalga tashlang texnikalaringizni, biz banglatib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, o'tangiz videoni pastida partisata degan tugmachamiz bor, qizil o'chani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni banglatib olsin, kommentariyalarni yozing. Bugun qisonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Dalada bug'doy pishganda, paxta terimi kelganda, salyatga qo'ying, salyatga qo'ying, salyatga.